ukam mani ko'rsatma mana mana ko'rsat mana bu yog'ini akamiz boru kvartirani remont qilish uchun yorib uboribdilar mana qaranglar oshxonamizda buyo zonamiz boru stol stul qo'yib ovqatlanib bu yoqda televizor ko'rb o'tiriladida mana bu yerda pолный ochib qo'ysangiz bo'ladi plyut bilan mana mana shu narsa ma'lumot berib ketaman bir yarim ming ikki ming dollar atrofida bitibdi shu holatiga kelgungacha Qadirdonlar, mirzo ulug'bek tumani darxon Avenue turar joy majmuasiga kelganmiz 10 qavatli mana shu novostroy 5 qavatida 156 kvadrat metr kattalikdagi xonadonni bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz sizlar ko'rgan joyingiz bu oshxonamizni yonginasidagi joy ya'ni ovqatlanib o'tiriladigan yani zonasi bo'ladi va bu yerda yana katta joy bor bu yerda ham agar oila kattaroq bo'lsa katta stol stul qilsa bo'ladi холодильникlar bu yerda mebel texnikalari xullas hamma narsani eng zo'rlaridan qo'yib qo'yibdi bu yoqda idish havo yuvadigan zonamiz bo'lyapti uyimizni isitish tizimi kaтелniylar mana mana bu yerda скрытый shkoflarimizni ichiga berkitilgan endi alohida to'xtalib o'tirmaymiz biza kiraverishidan obzorni boshlab beramiz kiraverish eshigimiz mana buyoq tarafdan bo'ladi uyga kirib kelar ekanmiz chap tarafdan birinchi ko'radigan xonamiz bu umumiy alohida bitta hojatxonasi bo'ladi va shuni yonginasida bo'lsa yuvinish xonasini ko'ramiz kelinglar mana shu eshik ham lekin falon pulga yasatilgan ekan hozir narxini aytaman ho'p yuvinish kirganda xohlasanglar vanna qabul qilasizlar xohlasanglar dush qabul qilasizlar pul bo'lgandan keyin o'zinglar xohlagan narsani qabul qilaverasizlarda xullas qadrdonlar mana ko'rdinglar chap taraf zonada oshxona hammom tualetlar bo'ldi endi mana bunaqa ugolok divan qo'yilgan mehmonlar kelganda ham bemalol bu yoqda o'tirish mumkin navbatdagi xonalarni ko'rish davom etar ekanmiz. bu yoqda biz va bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'ramiz mana bu tayyorlab qo'yilganini ko'ryapsizlarmi Shunda kiyim bilan kelasizlar yashaysizlar hamma narsalar tayyor holatda har bir bitta konditsionerlar divanlar kravatlar xullas sharoitlar воше zo'r bor. Xo'p, mehmonxona buyoq tarafimizda yotoqxona kelinglar mehmonxonadan davom ettiraveramiz mana shu mehmonxonaga kirganimda mani bitta narsa tortdi tortdibo'lyapti lyustrai boshqachasidan qo'yibdilar gap bo'lishi mumkin emas bu yoqda televizorlarni ko'rasizlar bu yoqda qo'shimcha polka shkaflar yasalgan va bu yoqda mehmonxonamizda uchta balkon ekan bu noasй burchagida joylashgan kvartira hisoblanadi ya'ni qimmat joy edi birinchi balkonimiz bu yoqdan ikkinchi balkonimiz bu yoqdan uchinchi balkonimizga chiqishimiz mumkin devanlarni ko'ryapsizlar rosta kasimlardan qo'yib qo'yilgan endi oxirgi bu yoqdan ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonaga kiramiz marhamat e mana bu eshik bo'yicha sizlarga ma'lumot beraman dedim mana shu bittasini olti yuz dollar atrofida yasattirgan ekanlar ya'ni mana shu bittasi olti yuz dollar ma'lumot o'rnida aytib o'tyapman ho'p yotoqxonaga kiramiz yotoqxonamizga kirganimizda ham e'tibor berishinglar kerak bo'lgan jihati nima radiatorlarni ko'ryapsizlar hammasi dekorativni qimmatlardan qo'yilgan bu yoqda кроватlar va ke olib kelgin kamerani mana joyini ham ko'rsatib o'taylik bu yoqda shunaqa kichkina joy bor ekan bundan unumli foydalanib garderob yasab yorilgan uch xona bir kvadrat metr mirzo ulug'bek tumani darxon Avenue da joylashgan bu kvartiramiz bo'yapti 10 qavatli novosrй beshinchi qavatida Qadirdonlar 310 yuz ming dollar so'rashyapti yana azgina kelishiladigan joylar bo'ladi Uyni qurgan okalarni, ya'ni remont qilgan okalarning nomerini pastda qoldiramiz bemalol murojaat qilaverasizlar o'rtada makler rietorlar bo'lmaydi